Hayotingizda eng ko'p sabr talab qiladigan holat qaysi? Inson hayotida sabr qiladigan holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Bu shaxsiy hayotda bo'lishi mumkin. Manda ham bo'ladi hamma qatori. Men ham hayotimda bo'ladigan qaysidir qiyinchiliklarda sabr qilishga harakat qilaman. Men uchun bu shior, bu sabr qilish men uchun shior. Kasbimda o'zim ishimga keladigan bo'lsam, shunaqa kasallik kelib qolishi mumkin menga, diagnozi og'irroq. Ko'p joylarga borib shifo topmagandan keyin kimdandir eshitib kelsa, ko'p kasallarimni menga beradigan birinchi savoli, bizni nechta prosedurada tuzalamiz degan savol berishadi. Lekin bu yerda diagnoz og'irroq bo'lgani uchun ikki tomonlama sabr talab qilinadi. Ayniqsa mendan ko'proq sabr talab qilinadi, chunki ularni sabri tugab bo'lganda umid bilan qarab turadi. Men masalan 4 kun, 5 kun prosedura qilaman, rezultat bo'lmasligi mumkin. 6-7-kuni uje rezultat bo'ladi. Ana o'shanda uje ungacha 6-7 kun ichida siz oldingizga kelgan qiyinroq ahvoldagi kasal bilan, uni telasi bilan yoki onasimi, qarindoshimi kim olib kelgan bo'lsa, ular bilan siz baravar kurashishingiz kerak. Men bunaqa momentlarda juda ham katta sabr talab qilinadi. Rezultat bo'lgandan keyin, конечно, bitta chuqur nafas olib, Xudoga shukr, alhamdulillah deysiz, lekin ungacha insonni ichidan shu rezultatga olib chiqquncha juda katta sabr talab qilinadi. Yana ko'pchilik kasallar, yana aytaman, men ikkita prosedurada tuzalamanmi, bitta prosedurada tuzalamanmi deb savol berishadi. Yo'q, men ularga tushuntiraman. Biz birgalikda ishlaymiz. Men sizni tanangizga yordam beraman. Uyda qolgan qanaqadir qo'shimchalarni siz qilasiz deb tushuntirganimda, kimdir tushunadi, shu narsani qiladi. Ba'zi holatlarda kimdir men tomonidan berilgan uyda qilinadigan mashqlar, qo'shimcha mashqlar, nafas mashqlari, harakat mashqlari, shu mashqlarni qilmaganda, o'shanda yana mendan sabr ko'proq talab qilinadi. Nimagaki, masalan, men uni 10 ta prosedurada tuzatadigan bo'lsam yoki 3 ta prosedurada tuzatadigan bo'lsam, mendan sabr talab qiladi. Men unga o'sha 4 ta, 5 ta prosedura ko'proq qilishim kerak. Shunaqa paytlarda birinchidan bu insonlar men oldimga umid bilan kelgani uchun, ishonch bilan kelgani uchun men o'zim oldimga katta sabr qo'yib, shu narsani oxirigacha yetkazishga harakat qilaman. Ko'pincha shu narsalarni rezultatini ko'rganda, o'sha qiyinchilik bilan sabr qilgan vaqtim men uchun tez chiqib ketadi. Tanamdan ham, miyamdan ham